أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يبذله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم roufur <hari'sun> alloh taolo tavba surasining bir yuz yigirma sakkizinchi oyatida aytadi batahqiq sizlarga o'zlaringdan payg'ambar keldi sizlarni qiynagan narsa unga ham og'ir sizlarga haris mo'minlarga marhamatlik va rahmlik payg'ambardir yana anfol surasining yetmish beshinchi oyatida olloh taolo aytadi qarindoshlar ollohning kitobida ba'zilari ba'zilariga merosda avlodirlar ya'ni meros begonadan ko'ra qarindoshlarga insonni o'zini siylay rahm qiladiganlariga berilishligi kerak

men sizlarga qanchalik kitoblar bergan bo'lmayin hikmat bergan bo'lmayin so'ngra sizlarga bir payg'ambar kelsa sizlar bilan bo'lgan narsalarni tasdiqlab kelsa albatta o'shanga iymon keltirasizlar va unga yordam berasizlar deb olloh barcha payg'ambarlardan ahd misoq olgan yana shuro surasining o'n uchinchi oyatida olloh aytadi شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. سيزلر دين دان الله شهرية تزبرد نوحك تزبيرجان ديننا و سيزجا قلجان واحي مسخمشو و إبراهيم جا Musa va isoga ham shariat qilgandik, dinni qoim qilinglar va unda tarqalmanglar. va arof surasining 6 oyatida Alloh aytadi yana. ursila ilayhim al-mursalin. Al Albatta biz payg'ambarlik jo'natilingan payg'ambar jo'natilingan odamlardan ham hisob so'raymiz va payg'ambar qilib jo'natiliganlardan ham so'raymiz yana sot surasining o'n birinchi oyatida olloh aytadi ana u yerdagi guruhlardan iborat askarlar mag'lub bo'lgan askarlardir bugun yigirma beshinchi dekabr ikki ming yigirma birinchi yil ahzob surasining ikkinchi bo'limida o'rganamiz bu bo'limdagi mavzularimiz asosan besh mavzu birinchi mavzu payg'ambarlar xosatan payg'ambar alayhissalom mo'minlarga nafslaridan avlo bo'lishi kerakligi avlo degani ya'ni nafsidanda de muhim o'zidanda tabiiyki endi boshqa hamma narsalardan payg'ambar mo'min odamda birinchi darajali shaxs bo'lishligi kerak va tabiiyki u kishini ayollari ham shunday mo'min odamga hurmatli onalar bo'lishligi kerak ikkinchi mavzu meros masalasiga tegishli oyatlar insonning merosi begonalardan ko'ra garchi u begonalar mo'min musulmonlar bo'lsada o'zining qarindoshlariga berilishi kerakligi sega rahm qilinadigan odamlarga ya'ni bir qarindoshlik rishtasi bilan bog'lanib turgan odamlarga berilishligi kerak uchinchi mavzu payg'ambarlardan va shu jumladan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan olingan ahd paymon u nimaligi va xosatan beshta buyuk payg'ambar zikri ulul azm matonatli payg'ambarlar ulardan ham ahd olinganligi haqida to'rtinchi mavzu payg'ambarlar va ulardan keyin ularni tasdiqlab odamlarga dinni yetqizgan sodiqlar va ularni yolg'onga chiqargan koziblar haqida va ulardan hisob olinishi haqida beshinchi mavzu bu oxirgi mavzu ahzob jangi haqida tanishtiruv va undagi hodisalarni xulosaviy ko'rinishdagi tahlili o'tgan darsda beshinchi oyatni tafsirini yakunladik va bu oyatlarda aytdikki islom jamiyat qurish uchun birinchi o'rinda oila qurdi ya'ni jamiyatni barpo qilish uchun oilani barpo qildi oila barpo qilish uchun esa johiliyatdan qolib ketgan tushunchalarni yo'qotdi xususan oilaga tegishli johilona tushunchalar yoki farzand asrab uni meni bolam deyish va yoki xotinini onamdek deb uni onasiga tenglashtirib uni tavoq qilish shunga o'xshagan bir johilona oilani buzaydigan urf odatlarni yo'q qildi endi mana bu oyatda oltinchi oyatda yana shunga o'xshagan ikki masala zikr qilinadi birinchisi payg'ambarni hurmati va uni oilasini hurmatini bilish chunki peshvosini hurmat qilmagan hech qachon peshvo bo'la olmaydi bizni peshvoyimiz kim payg'ambar alayhissalom u kishini oilasi shuning uchun ular bizga eng muhtaram zotlar bo'lishligi yani kerak ana shularni hurmatini o'rgatadi va keyin qarindoshlar merosga eng haqli ekanligi chunki islom avvalida meros qarindoshlarga emas boshqa ko'rinishlarda iymoniy birodarchilik ustiga qurilgan edi muhojirlar ansorlardan ansorlar muhojirlardan meros olar edi yoki ikki kishi o'zi kelishib olib meros olishi ham mumkin edi sen menga merosingni bersang o'lganingda men ham agar o'lib qolsam sen meni merosimni olasan degan ko'rinishda ittifoq tarzida meroslar bor edi yani endi jamiyat barpo qilinyapti o'shani asnosida oilani barpo qilish kerak shuning uchun ham bular bekor qilinadida meros mo'min musulmon bo'lgan taqdirda ham begonaga berilmaydi u insonni o'zini qarindoshiga beriladi degan oyatlar tushadi mana shu oyat oltinchi oyatda bayon qilinadi alloh taolo aytadi bil min anfusihim va ummahatuhum وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مستورا پیغمبر مومن لاركا وز نفس لاردان دا أولودر وأولين أيول لارئسة ولارنين أونالاردر ba'zilari ba'zilariga haqlidirlar ollohning kitobida mo'min va muhojirlardan ko'ra magar sizlar o'zinglarni do'stlaringga yaxshilik qilsanglar mayli mə mana bu ollohning kitobida bitilgan narsadir endi oyatni birma bir tafsilotiga kiramiz birinchi qismida olloh aytyaptiki payg'ambar mo'minlarga o'z nafslaridan avlo bu bir necha jihatdan tushunsak bo'ladi bu gapni birinchidan o'z nafsidanda payg'ambarni yaxshi ko'rish kerak degani buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlar imom buxoriyda kelgan rivoyat nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki birortalaring mo'min bo'lmaydi toki men unga nafsidan va molidan va jamiki insonlardan suyukli bo'lmagunimcha dedilar birinchi darajadagi suyukli zot mo'min odamga payg'ambar bo'lishligi kerak yana bir rivoyatda umar roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdilar l muammad buxoriyda kelgan rivoyat umar roziyallohu anhu aytdilar yo rasululloh siz menga hamma narsadan suyuklisiz faqatgina nafsimdan emas dedilar shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'q ey umar dedilar ya'ni toki nafsingdanda senga suyuklik bo'lmagunimcha iymoning komil bo'lmaydi deganlar shunda umar roziyallohu anhu aytdilarki unda siz menga yo rasululloh nafsimdan yani da suyuklisiz dedilar rasululloh aytdilar ana endi umar ya'ni iymoning to'g'ri bo'ldi deganlar sahobalar ochiq edi baland parvoz gaplarni qilmasdi bizga o'xshab rasulullohni yurakchaga ismlarini yozib qo'yib jonim fido bo'lsin sizga ota onam fido bo'lsin deb keyin rasulullohni tanlash jonini tanlash yoki rasulullohni sunnatiga amal qilish yoki jon shirinlik tinchlikni o'ylashga kelganda jonini tanlab olveradigan unaqangi balandparvoz odamlar emasdida sahobalar ochig'ini aytishardi shuning <laughs> uchun ham umar roziyallohu anhu o'zimdan suyuklik deyolmayman sizni deganlar chunki u kishi qo'rqqanlar buni mas'uliyatini qilolmaslikdan bu degani rasulullohni yomon ko'rar ekan degani emas u quruq gap emasligini bilganlar hozir aytganimizdek u yurakchani ichiga rasulullohni yozib qo'yish emas yoki jonim fido bo'lsin sizga rasululloh deb bir post qilib qo'yish emas sahifalarda u mas'uliyat ana yani shuni tanlash kerak bo'ladi vaqtida jonni yoki rasulullohni tinchlikni yoki rasulullohni sunnatini nafs yoqtirgan narsani yoki rasululloh yoqtirgan narsani ana yani shunda inson rasululloh yoqtirgan narsani rasulullohni sunnatini rasulullohni obro'sini o'zi yoqtirgan o'zini obro'sidan va o'zini tinchligidan ustun ko'rish kerak shuni rasululloh umar roziyallohu anhuga aytdilar keyin u kishi tan oldilar shu joyini ham bo'ldi endi men shunday qilaman deb shunda rasululloh endi mana iymoning to'g'ri bo'ldi debdilar shuningdek yana bir ko'rinishi rasululloh mo'minlarga nafslaridan avloligini rasulullohning hukmlari turganda mo'min odam o'zini gapini tiqishtirib yoki o'zini bir hukmini aralashtirib menimcha deb yoki boshqa birovni hukmini aralashtirib u rasulullohni hukmidan ustun qo'yishi mumkin emas u boshqa birov kim bo'lishidan qat'iy nazar bu, işte? bu haqida ham olloh qur'onda aytgan niso surasining oltmish beshinchi oyatida aytadi yo'q robbingizga qasamki ular mo'min bo'lmaydilar toki o'rtalarida chiqqan nizolarda sizni hakam qilmaganlaricha so'ngra ko'ngillarida hech g'ashlik topmasliklari kerak siz qilgan hukmdan va unga tamomiy taslim bo'lishliklari kerak nega nima uchun ahl bu aqlga sig'maydiku hozir ha, siyosat ko'tarmaydi podshoh boshqacha aytyapti degan gaplarni qilmaydi <laughs> to rasulullohni hakam qilmaguncha o'rtada chiqqan har qanday masalaga olloh aytyaptiki mo'min bo'lmaydi deyapti hatto ko'nglida g'ashlik bo'lsa e, ham mo'min bo'lmaydi tamomiy taslim bo'lishligi kerak shuni tafsirida ibn qoyim rohmaulloh aytganlarrasul sollallohu alayhi vasallamvo ajab rasululloh bizga o'zimizdanda avlo ya'ni o'zimizdanda suyuklik degan gap qanday hosil bo'ladi bir kishigaki u odam rasululloh sollallohu alayhi vasallam keltirgan narsalarni hukumat mansabidan o'zi chetlatib qo'ygan bo'lsa ya'ni din boshqa siyosat boshqa va diningni masjidingda qildirb o'tirgan bo'lsa demoqchilar keyin chiqsada bu kishimiz rasululloh jonim fido sizga desa hamma narsadan menga suyuklisiz bir tushimga kirsangiz edi desa yoki mavlud o'qib yig'lab bersa yoki rasulullohni kosalari ekan kipriklari ekan deb yig'labyuborsa shu odam endi rasululloh unga nafsidanda de avlo deyilami bunaqangi oson narsani hamma ham qiladi yig'labyuborish quruq band parvoz gaplarni ana shuni aytyaptilar qanday qilib hukumat mansabidan ya'ni hukm masalasidan demoqchilar siyosat masalasidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni keltirgan narsalarini chetlatib tashlaydida bor masjidingni qil qabristoningni qil deb keyin bu odam rasululloh menga hamma narsadan avlo deydi va yana aytadilarrasulul sollallohu alayhi vasallam rasulullohni boshqadan rasulullohdan boshqani hukmiga rozi bo'ladida va unga xotirjam bo'ladida rasululloh sollallohu alayhi vassallamni hukmiga rozi bo'lmaydi xotirjam bo'lmaydi ya'ni islomiy siyosatdan gapirsangiz rasulullohni sunnati bilan davlat boshqarilishidan gapirsangiz yuragi yorilib ketaveradi demokratiya bilan boshqarishdan gapirsangiz xotirjam bo'ladi bu boshqa gap deb rozi bo'ladi o'shanga rasulullohni hukmiga esa rozi bo'lmaydi rasulullohni soqolini pax haygan deb soqolni sunnatini rasulullohni shunaqa qilib yomon ko'rsatadi televizordan internetdan soqorlarni xira qilib odamlarga targ'ib bo'lmasin deb uni yashirib qo'yadi qoraboboni soqolini esa soqoli bilan chiqarib qo'yadi shu odam endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga nafsidan da suyukli odam bo'ladimi bir kunda yigirma to'rt soat shu gapni takrorlasa ham uni sahifalariga yurakchani ichiga rasulullohni yozib qo'ysa ham bu odam rasululloh unga nafsidan suyukli deyilmaydi kimni aytilinadi rasululloh unga nafsidan suyukli deb ibn shu gaplarini davomida aytadilarki kimiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatiga boshqa barchaning gapini fe'lini taqqoslab ko'rsa agar rasulullohni sunnatiga to'g'ri kelsa olsa طول كلمة تشملة رسول الله صل الله عليه وسلم خبز قلسة أنا شو أدم نهيت اللي رسول الله عن نفسه سيدك ليه وهم نفسا سيدك ليه. بقى قص ابن بصر رضي الله عنهما ودهم رواية كين. أتدل إذا دعاهم إلى شيء ودعتهم أنفسهم إلى شيء كانت طاعته أولى من طاعة أنفسهم. <feyna> rasululloh insonga da avlo bo'lishligini ko'rinishi shuki deydilar agar ularni rasululloh bir narsaga chaqirsalar va nafslari bir narsaga chaqirsa rasulullohni chaqirig'iga labbey deyish ularga avlo bo'ladi nafs chaqirgan narsaga labbiy deyishligidan ana yani shu rasulullohni nafsidanda ustun ko'rish chunki insonning nafsi uni halokatga chaqiradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa uni najotga chaqiradilar mana yani bu so'zma so'z sus. ibn abbos roziyallohu anhuni gaplari shuningdek gohida inson ota onasi rasulullohni amriga teskari buyruqni unga buyurib turadi shu paytda axir ota onamku qur'onda ota onangga itoat qil degan deb o'ziga bahona oqtarib rasulullohni sunnatini tark qilmaydi ota onamdan da suyuklik ota onam sizga fido bo'lsin degani ana shu chunki insonni ota onasi ham o'zi bilmay qolgan holatida insonga yomonlikni ravo ko'rib qo'yadi o'zi bilmay ammo rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qachon insonga yomonlikni ravo ko'rmaydilar qancha hayotda buni misolini ko'ryapmiz masalan inson farzandini gohida erkalatib uni tarbiyasini buzib unga yaxshilikni ravo ko'ryapman deb o'ylab dunyo va oxiratdagi kelajagini harob qiladi uni ammo hech qachon rasululloh sallallohu alayhi vasallam insonni ana shunaqa qilib erkalatmaganlar tarbiyalaganlar ba'zan og'ir bo'lsada ba'zan yoqsada bunga bir misol aytamiz sizga islom avvalida sahobalarni birovni haqqidan qo'rqitish uchun birovni haqqini ado qilishga o'rgatish uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday tarbiyalaganlarki kim agar o'lsada qarzi bo'lgan bo'lsa zimmasida unga janoza deganlar birodarlaringga namoz o'qinglar endi siz ayting shu paytda agar insonni ota onasi bo'lsa nima qiladi e bolam bechora pul to'lanadida birovga qo'y namozini o'qiy deydi to'g'rimi inson rahmi kelib ana yani shunaqa qilib uni <laughs> va uni ortidagilarni buzadi ammo rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunaqa qilmaganlar og'ir bo'lsada sahobalarga tarbiyalayaptilar qarang qachon birov bo'yniga olsa qarzni shundagina keyin janoza o'qirdilar ammo keyinchalik sahobalar bu narsada tarbiyalandi birovni haqqidan qo'rqish kerak ekan aks holda rasululloh sen o'lsang janoza ham o'qimas ekan senga deb birovni haqqini imkon qadar berishlikka haris bo'lib yurdilar va keyin shu orada rasululloh sollallohu alayhi vasallamga fathlar bo'lib g'animatlar kelib baytul molda mablag' hosil bo'ldi shundan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim vafot etsa aytardilarki alayhi imom buxoriy muslimda kelgan rivoyat aytadilarki men mo'minlarga o'z nafslaridanda avloman ya'ni ularga men o'z nafslaridanda haqliman va g'amxu'rman degan kim endi vafot etsa ortidan moli qolgan bo'lsa o'sha merosxo'rlariga deganlar kimni agar zimmasida qarzi qolgan bo'lsa vafot etganda meni zimmamda deganlar mana tarbiya hosil bo'lgandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi ularga shu darajada g'amxo'rlik qilyaptilarki hatto zimmalaridagi qarzni bo'yinlariga olyaptilar ammo kimni ortidan puli qolgan bo'lsa uni merosxo'rlariga deyaptilar undan bir tiyinni olganlari yo'q mana shu ham shu hadis mana bu oyatni bir ma'nosi payg'ambar mo'minlarga o'z nafsidan a'lo degani ikki tarafi bor ekan uni birinchisi o'zlaridanda g'amxo'r payg'ambar ularga ikkinchisi o'zlaridanda suyukli bo'lishi kerak payg'ambar ularga ikkalasi bir biriga bog'liq narsalar bu yana bir ma'nosi bor buni payg'ambar mo'minlarga o'z nafslaridan nafslaridanda avlodir deganda o'z nafslarini qanday himoya qilsa mo'minlar va o'z nafsiga qanday yomonlikni gumon qilmasa payg'ambarga ham u kishini ahli baytiga ham hech qachon yomonlikni gumon qilmaslik kerak va ularni ham obro'sini himoya qilish kerak ana shunda hozir bu oyat bu surani ichidagi masalalarga bog'lanadiki u ham bo'lsa mana payg'ambarimizni obro'siga tajovuz qildi ba'zi munofiqlar o'zini keliniga uylanib olibdi degan işte, gapni qilishdi haligacha buni gapirishadi rasululloh zaynab onamizga uylanganlarini o'sha odamlarga ayting mo'minmisan sen yoki kofirmisan agar mo'minman desa aytingki mo'min bo'lsang o'zingga shunaqa gapni ravo ko'rasanmi keliningga uylandi degan gap chiqarishdi sen haqingda ravo ko'rmasang nimaga payg'ambaringga ravo ko'rasan payg'ambaring senga nafsingdan daavlo <laughs> bo'lishi kerak yoki oysha onamizga ge uylanganlarini haligacha munofiqlar gap qilib yuradi to'qqiz yoshli qizga uylanib olgan deb o'ziga qo'yib bersangiz undan battarini ham qiladi rasululloh halol ish qildilar hech harom narsa qilganlari yo'q va xususan o'sha paytda jamiyat, bitches, Hiç, şricun, jamiyat bu narsani ko'tarardi hech kim shu uchun bu tomondan unga e'tiroz bildirmagan sen o'zingni jamiyatingga taqqoslama bu holatni ana bu odamlar o'zini nafsini rasulullohni nafsidan yaxshi ko'rgan odamlar o'ziga qo'yib bersangiz undan battarini ham qiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida esa yomon gumon qiladi bu odamlar mo'min bo'lmaydi shuning uchun ham rasululloh hadisda aytganlaridek umar roziyallohu anhuga keyingi oyatni davomida ikkinchi qismida alloh aytadiki endi payg'ambarni ayollarini hurmat qilish haqida u kishining ayollari esa u mo'minlarning onalaridir deydi demak payg'ambarimizni ayollarini onalarimizdek hurmat qilishimiz kerak bu degani ular endi bizni onamiz kabi bizga mahram ekan qarasak bo'larekan oldilariga ki kirib yursak bo'lar ekan degani emas hurmat ehtiromda yoki ularga uylanish haromligida rasulullohdan keyin ular bizga nomahram lekin uylanish baribir harom onadek ehtiromlik zot ular bizga bundan ham maqsad shuki rasulullohni mana ayollaridan biri zaynab onamiz u kishi mana shu qissalarni qahramoni hozirgi shunda u kishi haqida ham yomon gaplar qilmanglar oninglardek u kishi sizlarga degan ma'no bor bu yerda ya'ni avval o'g'liga tegyibdi keyin o'g'lini dadasiga tegib olibdi degan gaplarni qilmanglar munofiq kofirlar shunday dedida bu zaynab ham qiziq ekan bir o'g'liga tegib bir keyin o'g'lini dadasiga yuraverar ekan degan gaplarga bir shama qilishgan ana shuning uchun u yerda onamizni himoya qilinyaptiki axir shuni kishini ayollari sizlarni onalaring onang haqida shunday demaysanku balki birov shunday desa u bilan urishasanku himoya qilib onangni yani ana shuningdek payg'ambarni ayollari ham onangdek ularni hurmat qil va boshqa ayollarni ham masalan osha onamizni munofiqlar zinoda aybladi ularni urg'aymoqlari shiyalari haligacha shunday ayblov bilan ayblab kelyapti bir odam seni onangga shunaqangi tuhmat qilsa jim qarab turasanmi mo'minlar umur mo'minlar rasulullohni ayollari ham seni onang ularga bunday yomon gumon qilma mana shu oyat har qanday shiyalarni tafakkur qilsa haqni topishiga sabab bo'ladigan oyatlardan va shunday bo'lgan ham bir shiya o'zi aytib beradi mana shu oyatni tafakkur qilib ahli sunna yo'liga o'tganligini chunki o'sha shiyalarga savol bering sen mo'minmisan ha deydi va ayting sizlar shu haqoratlaydigan ayol oysha onamiz rasulullohni zavjalaridanmi albatta qanday zavjalaridan bo'lmasin rasululloh o'sha ayolni oysha onamizni bag'rida vafot etdilar nima nomahramni bag'rida vafot etgan bo'ladilarmi agar ayollari bo'lmasa ayollari ekan bag'rida vafot etdilar endi unda qaragin sen o'zingni mo'minlardan desang va shu sen haqorat qilayotgan ayolni rasulullohni zavjalaridan desang olloh qur'onda aytyaptiki azvajhuummaatdeyapti rasulullohning zavjalari ayollari mo'minlarning ummahat onalari bo'lishi kerak deyapti sen o'zingni mo'min desang u kishini rasulullohni ayoli desang u kishi seni onang bo'lishi kerak ekan sen onang haqida shunaqa deb yuribsanmi zoniyat zoniya bu savol har qanday o'sha shiyalikdagi odamni oysha onamiz so'kib yurgan bo'lsa chuqur tafakkurga cho'mdirish kerak va uni haqqa yetaklash kerakki demak biz noto'g'ri yo'ldamiz bu yerda hozir ularni qochishiga ikki yo'l bor birinchisi men -um emasman deyish kerak shunda seni onang emas deyiladi ishing hal bo'ladi kofirsan demak ikkinchisi osha onamizni rasulullohni zavjasi demaslik kerak buni ham deyolmaydi chunki qanday qilib onamizni zavjasi demaydi chunki aytyapmiz ya rasululloh umrlarini oxirida u kishini bag'rida vafot etdilar agar zavjasi bo'lmasalar rasulullohga tuhmat bo'ladi bu rasululloh nomahramni bag'ida vafot etgan bo'lgan gap chiqadi chiqai chunki osha onamiz aytadilar mata rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni bag'rimda iyagim ostida vafot etganlar deganlar demak inson onasiga shu gaplarni rivo ko'rmaganidek onalarimizga ham mana shu gaplarni rivo ko'rmasligi kerak ana shundan biz olib aytamiz bu rasulullohni ayollarini haqoratlaydigan shiyalarni musulmon deb yurgan odamlar ularni ham birodarimiz deb yurgan odamlarga ayting bir odam, odam seni shunday onangni shunaqa haqorat bilan haqoratlasa u ham birodarim deysanmi ke, onangga kelganda unga mushk ko'tarasan iymoniy onangga kelganda end nafrat qilmaysanmi unga mana bu seni nafsingda iymoniy onangdan ko'ra tuqqan onang muhimroqligidan darak bu degani senga hali iymoning nafsingdan ustun kelmagan degani nafsing iymoningdan ustun xuddi shundek payg'ambaring ya'ni iymoniy otang so'kilsa kechirimlilikdan va'z o'qisang seni tug'ilishingga sababchi bo'lgan otang so'kilsa men bunga qarab turolmayman desang seni hali iymoning nafsingdan ustun emas degani balki nafsing seni iymoningdan ustun bo'lib turibdi hali hali o'zi bo'lsa u iymoning endi mana shunda bir savol tug'iladi hozir biz gap bir gap gapirdik shu yerda iymoniy onang degani tushunarli edi iymoniy otang dedik rasulullohni bu to'g'rimi rasulullohni abul mo'minin deyish ya'ni mo'minlarning otasi deyish xuddiki ayollari mo'minlarning onasi bo'lganidek bu ubay ibn ka roziyallohu anhuning qiroatida ana shu oyatda kelgan vaazvajhu umaha degach vahua abun lahum va u kishi mo'minlarning otasidir ya'ni rasululloh bu hech qanday ajablanarlik narsa emas chunki mana ibrohim alayhissalomni olloh taolo otalaring dedi haj surasining yetmish sakkizinchi oyatida millata abikum ibrohim otalaring ibrohimning millati bu din dedi ibrohim alayhissalom otalarimiz bo'lar ekanda mo'minlarning otasi ya'ni endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lmaydilarmi mo'minlarning otasi deyinishlik nice, to'g'ri bo'lmaydimi u kishiga to'g'ri bo'ladi va bunga rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari bir ishora berdilar ham mom nasariy rivoyat qilgan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam men sizlarga volid ya'ni ota o'rnidaman sizlarga ta'lim beraman deganlar bunga yana bir misol lut alayhissalom qavmlariga aytgan gaplari qavmlari kelib u kishini mehmonlarini zo'rlamoqchi bo'lganda bachabozlar shunda lut alayhissalom qavmlariga qarab aytganlar ha ulai banati hunna lakum hud surasining yetmish sakkizinchi oyatida keldi bu ey qavm mana bu qizlarim sizlarga pokizaroqku deganlar nimaga erkakka yopishyapsizlar shunda qizlarim deganda bir tafsirda de ulamolar aytganki ya'ni mo'minalar va vajamiyatni ichidagi ayollar degan ma'noda aytganlar o'zlarini qizlari emas haqiqiy demak payg'ambar o'sha jamiyatni otasidek bo'ladi uni qizlar ayollari payg'ambarni qizlaridek uni erkaklari payg'ambarni o'g'illaridek bo'ladi endi savol tug'ilsaki vahua abun degan qiroat bor ekan ubay qiroatida u kishi mo'minlarning otasidir qayerga ketdi u qiroat hozir biz o'qiyotgan oyatda yo'qku biz shuning uchun o'tgan darsda birinchi qismida asob surasini tafsirida aytdik bu sura juda katta sura edi aslida ikki yuz oyatga yaqin edi oysha onamiz aytganlaridek baqara surasiga teng edi uni ko'p qismi ollohn o'zini irodasi bilan qur'ondan olindi ana bu ham olingan o'sha qismlardan hisoblanadi olingan bo'lsa nimaga aytyapmiz biz uni desangiz uni olingani uni noto'g'rilik degani emas uni olinganining sababi bor chunki bu surada beshinchi oyatida o'tdik olloh aytdi asrandi o'g'il masalasini bekor qilib hm abai shu asrab olingan bolalarni otasiga nisbat berib chaqiringlar dedi shuningdek shu surani qirqinchi oyatida keladi olloh taolo aytdi makana muhammadun aba ahadi muhammad alayhissalom sizlarni erkaklaringdan birortasining otasi emas dedi ya'ni sura o'zi birovni o'g'lini birov meni o'g'lim demasligi haqida ketyapti va begona odamni inson ota demasligi haqida ketyapti sura mavzusi endi agar o'sha oyat qoldirilsa ya'ni rasululloh mo'minlarning otasidir degan joyi ba'zi aqli noqis odamlarni nazdida surani ichida bir biriga teskari gaplar gapirilayotgandek tuyulishi mumkin masalan beshinchi oyatida otasiga nisbat ber deyaptida oltinchi oyatida payg'ambarni mo'minni otasi deydi keyin qirqinchi oyatida yana birontangni otang emas deydi qanaqa gap bu deb ba'zi odamlar ya'ni oyatlarni jamlashlikni bilmaydigan odamlar tani qilib qo'yishi mumkinunga holbuki bu jamlansa bo'ladigan masala masalan qirqinchi oyatda hech kimning otasi emas deganligida nasl jihatidan nasab jihatidan otasimas deyilyapti hech qaysi erkakni ya'ni rasululloh ammo mana bu oltinchi oyatda vahu abullakum deganida u ehtirom jihatdan otasi deyilyapti bunga o'xshash masalan mo'minlarni ham onasi deyildi ayollari Gane, gane, maske, bu degani ularni tuqqan onasi degani emasku ehtirom jihatdan ammo odamlar tushunmas edi chunki hozir ham shunaqa odamlarni ko'p kuzatasiz bu gapini qaranglarda bu gapini qaranglar deydi hozir unday deganda endi bunday deyapti deb ikkita gapingizni jamlab o'rniga qo'yib tushunishni bilmaydida bir biriga teskarida o'tiradi qur'onda ham shunaqa deb o'ylab qolishi mumkin edida ba'zilar shuning uchun o'sha joyi shu ishkanlik chiqmasin deb qoldirilmadi lekin ma'no to'g'ri edi bu bir hikmatni aytyapman men nima uchun qur'onda o'sha qismi vahu abullakum payg'ambar mo'minlarning otasidir degan joyi ma'no to'g'ri endi savol tug'iladi yana bir hozir olloh aytyaptiki mo'minlarning onasidir deyapti ya'ni ayollari rasulullohni mo'minalar onasi deyilishi ham mumkinmi mü? bu hech eshitilmagan narsada de, masalan ummu mo'min degan gapni eshitganmiz to'g'rimi ammo ummul mu'minat degan gapni ko'p eshitmaganmiz osha onamizdan kelgan rivoyatda bir ayol oysha onamizga shunday degan ya umma ey ona degan shunda oysha onamiz unga qarab la taquli ya umma ey ona dema menga qarab deganlar men sizlarning erkaklaring onasiman nisaikum onalaring ayollaring onasi emasman men deganlar ya'ni erkaklarga nisbatan olloh rasulullohni ayollariga uylanishlari mumkin emasligi uchun onanglar u deb gapirgan deganlarda de. ammo ayollar o'zi ayolga uylanmaydiku shuning uchun u gapga hojat yo'q deganlar ya'ni um mo'minat deyilishlikka bu e'tibordan gaplari to'g'ri oysha onamizni lekin ehtirom <laughs> yuzasidan ayollar ham onalar deyishligi rasulullohni ayollarini bu uh, to'g'ri bunga yana bir dalil ibn sad Sa rivoyat qiladilar umusalama onamizdan u kishi aytganlar ana umur rijali minkum va nisa men sizlardan erkaklarning ham onasiman ayollarning ham onasiman deganlar mana bu ochiq dalil ayollar ham bugun ham mm. rasulullohni ayollarini umu mu'minat desalar bo'ladi ammo osha onamiz e'tirozlari boshqa narsa edi u uni tushuntirdik biz doim aytamiz qur'onda erkaklarga qaratilingan gaplarni ichiga ayollar ham kiradi mana bu yerda ummahatuhum deganida garchi erkaklarga aytayotgandek ko'rinsada lekin uni ostiga ayollar ham kiradi ummahatuhunna deb tushunsak ham bo'ladi uni ya'ni erkaklarning onasi degandek ayollarning ham onasi degan ma'no chiqadi endi yana bir savol tug'iladi shu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir ayollari bor edi rasululloh unga teginmay taloq qilib yubordilar uni mustaiza deyiladi ya'ni rasululloh oldilariga kirganlarida u ayollarini ming degan rasulullohga qarab sizdan men olloh bilan panohlanaman menga teginmang degan yani endi rasulullohni yaxshi tanimagan deyilgan u ayol shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga uyinga ketaver deb javobini berib yuborganlar o'sha joyida teginmay turdi o'sha ayol ham umr mo'min deyiladimi endi mana bu haqida bir rivoyat kelgan qos degan kishi umar roziyallohu anhuning xalifalik zamonlarida ana shu ayolga uylangan o'sha mustaiza rasulullohdan avu billah ming deb taloq olib ketgan ayolga shunda umar roziyallohu anhu ikkalasini ham ulari toshbo'ron qilmoqchi bo'lganlar rasulullohni ayoliga uylanibsan deb u erkakni va sen turmushga chiqishing mumkin emas edi rasulullohni ayoli bo'lib turib turmushga chiqibsan deb ayolni ham shunda u ayol o'zini o'zi himoya qilib aytganki nega meni toshbiron qilasiz yoki mana bu erimni degan menga rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijob solmagandilarku va men mo'minlarga ona deb ham hech nomlanmadim ya'ni menga rasululloh hijob solmadilar deganda haligi chimildiqqa olib kirib bilan birga bo'lmadilar va u ayolni mo'minlarni onasi deb e'lon ham qilmadilar demak shundan olganlarki u kishi ayol shundan tushunyaptilarki men ungacha bormadim umr mo'minin deyilishgacha shunchaki nikoh bo'ldi taloq bo'ldi shunda umar roziyallohu anhu teginmaganlar keyin ana shundan olib ulamolar aytganlarki demak u ayol umr mu'mining deyilmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanib teginmay turib taloq qilib yuoan ayollari endi yana bir savol tug'iladi modomiki rasulullohni ayollarini umur mo'minin desak rasulullohni ayollarini aka ukalarini opa singillarni mo'minlarning tog'asi yoki mo'minlarning xolasi desak bo'ladimi imom shofiydan shu narsa so'ralinganda aytganlarki mana bilamiz zubay roziyallohu anhu rasulullohning ayollari oysha onamizni opalari asmo bin abu bakr siddiqqa uylandilar lekin hech kim shunda asmo bin abu bakr siddiqni xolatul mo'minin mo'minlarning xolasi demadi yoki mo'minlarning xolasini eri demadi zubayrni ammo ulamolar moviy roziyallohu anhu haqida gapirishganda u kishini xolul mo'minin mo'minlarning tog'asi deb gapirganlari bo'lgan chunki muhabba onamizni akalarida moiy roziya an shu jihatdan go'yoki mo'minlarni tog'asi bo'lyaptilar buni xulosa qilib aytganda ish keng bu masalada inshaolloh ehtirom yuzasidan rasulullohni ayollarini aka ukalarini mo'minlarning tog'asi desa bo'ladi mana mur o'xshab va ularni opa singillarini ehtirom yuzasidan mo'minlarning xolalari desa bu narsa joiz allohu alam shofiy inkor qilgan narsalari bo'lsa bu urflashmagan deganlar de. al muhim maqsad tushunarli bo'ldi mana mo'minlarning onalari ana shunday ehtiromli zotlar keyin oyatning davomida alloh aytadiki qarindoshlar ollohning kitobida bir birlariga avlodurlar mo'min va muhojirlardan bu nima degani buni zubay roziyallohu anhudan kelgan rivoyat tushuntirib beradi bizga zubay roziyallohu anhu aytadilar muhojirlar madinaga hijrat qilib kelishganda makkada hamma narsalarini tashlab kelishdi kambag'al edilar ansorlar ularga qanday yaxshi birodar bo'ldi shunda rasululloh sollallohu alayhi vassallam muhojirlarni bu ular oyoqqa turib olsin deb ansorlar bilan ularni o'rtasini aka uka qilib qo'ydilar hammasini shunda aka ukalik shu darajaga yetgandiki hatto birlari boshqalaridan meros olardilar masalan bir ansoriy o'lib qolsa uni o'zini qarindoshi meros olmasdan u bilan birodar tutingan muhojir undan meros olardi maqsad nima edi bundan muhojirlar uyoqqa turib olsin chunki hech vaqosi yo'q ularni ansorlar qarindoshi bo'lsa ham ularda ham o'zini tirikchiligi yeri dehqonchiligi bo'lgan tijorati bo'lgan ular o'zini o'zi eplab olgan ya'ni keyinchalik mana shunday bo'lib bir biridan meros olib yurdi ansorlar muhojirlardan muhojirlar ansorlardan o'zi odatda aksar holda muhojirlar ansorlardan meros olgan chunki ansorlar nimani ham meros oladi muhojirlardan o'zlarini ularni chvaqosi yo'q edi muhojirlarni keyinchalik mana bu oyat tushdi deganlar qarindoshlar bir biriga ollohning kitobida avlodir ya'ni haqlidir mo'min va muhojirlardan ya'ni ansor va muhojirlar bir biridan meros olishidan degani demak olloh eski hukmni bekor qildi bu haqida ibn abbos roziyallohu anhu ham shunday rivoyat kelgan muhojirlar ansorlarda meros olardilar qarindoshi undan meros olmasdi deganlar va aksi ham xuddi shunday rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni o'rtasini birodar qilib qo'ygandan bir birodan meros olardilar to mana shu oyat tushguniga qadar deganlar endi keyinchalik muhojirda oyoqqa turdi alhamdulillah shundan keyin bu narsaga ehtiyoj qolmadi olloh shunda hukmni asl holatiga qaytardi endi mana shu oyatda olloh ansorlarni e'tibor bering mo'minlar deb nomlayapti o'sha qarindoshlar ollohning kitobida bir biridan meros olishga haqlidir mo'min va muhojirlardan bu nima degani ansor va muhojirlardan degani nega olloh ansorlarni mo'min deb nomladi ansor deb emas muhojirlar ham mo'minku aslida chunki ansorlar eng birinchi iymon keltirgan zotlar va iymon keltirganlarga joy tayyorlagan zotlar buni tasdig'i alloh taolo oyatda aytdi muhojirlar kelishdan avval iymon keltirib ularga joy tayyorlab turgan odamlar ular o'zlariga hijrat qilib kelgan mo'minlarni <muchos> yaxshi ko'radilar deb ansorlar haqida muhojirlardan avval iymon keltirib ularga uy joy tayyorlab o'tirgan dedi alloh shuning uchun ham ko'pincha qur'onda ansorlarni mo'minlar deb gapiriladi holbuki aslida muhojirlar ham mo'minlar ammo iymonga tamkin tayyorlagan ansorlar bo'ladi demak oyatning ma'nosi nima ekan xulosa qilganda ulul <muhacirin> <muhacirin> qarindoshlar bir biridan meros olishi ollohning kitobida haqlidir ansor va muhojirlar bir biridan meros olishligidan de degan ma'no bo'ladi shuningdek yana bir ko'rinishda meros bor edi ittifoq tuzib meros olish o'sha ham mana bu oyat bilan bekor bo'ldi ittifoq tuzib meros olish degani kelishib olib masalan sen menga merosingni berasan o'lsang va men ham senga merosimni qoldirib ketaman o'lsam degan gap kelishib olish uslubidagi meros bu ham mana bu oyat bilan bekor bo'ldi keyin oyatning davomida olloh magar do'st birodarlaringga yaxshilik qilsanglar bundan mustasno bu nima degani endi ya'ni agar bir inson o'sha qarindoshi bo'lmagan bir birodarga muhojirmi ansormi kim bo'lishidan qat'iy nazar o'zi bir yaxshilik qilib meros qoldirib ketsa vasiyat qilib mayli deyapti ammo u hadislarda kelganidek insonni qoldirib ketayotgan molidan uchdan bir qismiggina cheklanishi kerak bir inson o'zini mol mulkini uchdan bir qisminigina xohlagan odamiga vasiyat qilish huquqiga ega qolgan uchdan ikki qismi esa uni o'zini qarindoshlariga majburiy meros u xohlasa xohlamasa misol uchun sizda aytaylik to'qqiz yuz so'm pulingiz bo'lsa bor yo'g'i yu uch yuz so'mida siz xohlagan odamigizga uni vasiyat qilib qoldirish huquqiga egasiz uchdan birida qolgan olti yuzi majburiy sizni qarindoshlaringizga qoladi uni niso surasini tafsirida o'tamiz hali kimga qancha berilishligini al muhim uchdan ikkisi o'z o'zidan ketadi xohlamasangiz ham qarindoshlaringizga demak hozir mana bu oyatda aytilayotgan narsa ana inson o'zini shu uchdan bir molida do'st birodarlariga yaxshilik qilib ketishligi ya'ni vasiyat qilib ketishligi mayli degan ma'no bo'ladi keyin olloh aytadiki bu narsa o'zi kitobda bitilgan edi qaysi kitobda birinchidan mana shu qur'onda ikkinchidan davhul mahfuzda uchinchidan allohning huzuridagi shu hukmda degani bu o'zi bitilingan edi ya'ni kimdir o'ylamasin olloh nima avval ijozat berganda yoki rasuli avval ijozat berganda xato qilgandida keyin to'g'risini tushunib qolishdimi meros masalasini deb o'ylamasin hech kim meros asli allohning huzurida o'zi qarindoshga berilishligi bitilgan edi ammo vaqtincha muhojirlar oyoqqa turib olsin uchun ijozat tarzida muhojirlarga ansorlar merosini hammasini qoldirish ruxsat berilgan edi endi o'sha ijozatga ehtiyoj tugadi hukm asliga qaytdi olloh huzurida bitilinganiga degan ma'no bor bu chunki bir narsa zarurat uchun ruxsat berilsa o'sha zarurat ketishligi bilan narsa asl hukmga qaytishi kerak buni usul usulfi ilmlarida Daruratu, tuqaddaru biqadriha degan qoida bilan tushuntirishadi ulamolar har qanday narsa zarurat uchun ruxsat berilganda u o'z miqdori bilan o'lchanishi kerak ehtiyoj miqdoricha keyin asl hukmga qaytish kerak ya'ni xulosa qilib aytganda muhojir ansor bir biridan meros olishi bu istisno bo'lgan endi olloh aytyaptiki olloh huzuridagi hukmga qaytdi deyapti endi keyingi oyat olloh bunda payg'ambarlardan ahd paymon olganligi haqida gapiradi ibrohimau musam eslang biz payg'ambarlardan ahdi miso olgan edik va sizdan ham ahdi miso oldik nuhdan ibrohimdan va musodan va isa ibni maryamdan ahdi miso oldik va ulardan qalin og'ir misoq olishda misoq oldik deydi endi bu payg'ambarlardan olingan ahdi misoq nimaligini aytamiz undan avval bu mavzuga uni nima dahli bor yuqoridagi masalalarga bu oyatni shuni tushuntirib o'taylik biz oyatlarni bir biriga bog'lanib ketishligini sirini o'rganishimiz kerakda buni bir siri shundaki olloh hamma payg'ambarlardan haqni yetkazishlikka ahdi misoq olgan hech kimdan qo'rqmang uyalmang odamlar nima deydi deb tortinmang nima desa desi odamlar malomatchining malomatidan qo'rqmang haqni titqiishlikka olloh haq olgan endi shunda bu oyatni demak yuqori mavzuga dahli shundaki mana o'g'il asrash bekor qilinyapti yuqori mavzularda o'tdik va meros bekor qilinyapti muhojir ansor bir biriga meros berilishligi shunda tabiiy munofiqlar tana qilishligi kofirlar tana qilishligi ular aytardi tabiiy bu qiziq ekan bu payg'ambar kecha bitta hukm chiqarar ekan bugun bitta hukm chiqarar ekan kecha bir narsani to'g'ridir ekanda de, bugun kelib endi uni noto'g'ridir ekan tuturug'i yo'q ekan buni dinini degan gapni qilishi tabiiy edi kecha o'g'lim deb yurgan odamni bugun begona ham ekan bu odam kecha o'g'lim deb yurgan odamni xotini kelinim deb yurgan odamiga bugun uylanib ekan bu odam degan bir gaplarni qilishi tabiiy edi ular shunday qildi ham va hozir ham qarasangiz insonlar shunday qiladi siz kecha bir narsani bilmagansiz shuning uchun o'sha bilmasligingizga bil ko'ra gapirgansiz bugun bildiz bilganingizga ge ko'ra endi bugun uni to'g'ri deb gapiring albatta odamlar chiqib sizni shunda malomat qiladi bu odamni tayni yo'q ekan deydi kecha unday de, bugun bunday bir tuturg'i qolmadi bu odamni mazxaraboz bo'lib ketdi bu deydi ana shunda inson beixtiyor keyin qo'rqib qoladi malomatchilarni malomatidan kecha bir noto'g'ri deb yurgan narsasini bugun to'g'riligini bilsa kecha yoki to'g'ri deb yurgan narsasini bugun noto'g'riligini bilsa shunga qaytishdan orqib qoladi odam odamlar nima deydi deb shunda inson o'ylash kerakki olloh payg'ambarlardan ahd olganidek ilm berilganlardan ham ahd olgan malomatchining malomatidan qo'rqmaydi tushundizmi endi mana bu yettinchi oyatni mavzuga oyatni avvaliga oyatni keyiniga bog'liqligi nimada inson sodiq bo'lsa sodiq payg'ambar bo'lsa payg'ambarlar mana va ularni merosxo'rlari sodiq ularga merosxo'r bo'lsa ulamolar hech qachon malomatchi malomatdan qo'rqmaydi nima desa desin odamlar biz ollohga ahd berganmiz payg'ambarlar avvalo allohga ahd bergan biz ularga ergashib so'ngra ahd berganmiz malomatchining malomatidan qo'rqmay ollohning hukmini bayon qilishga ana shu uchun olloh bu narsani eslatyapti eslang siz biz payg'ambarlardan ahd olganimizni misoq va sizdan ham olganmiz u ahdni va yana katta katta uchta payg'ambar to'rtta <türk> payg'ambar nuh ibrohim muso va ismli maryamlardan ham og'ir ahd olganmiz bu nima edi hamma haqni yetkazish odamlardan qo'rqmayg mana bu ahd qanaqa bo'lganligi haqida olimron surasining sakson birinchi oyati bizga bayon qilib beradi olloh aytadi

so'ngra sizlarga bir payg'ambar kelsa sizlar bilan bo'lgan narsalarni tasdiqlab albatta o'shanga iymon keltirasizlar va unga yordam berasizlar shunga iqrormisizlar men sizlardan shunda ahd oldimmi deganda olloh payg'ambarlar iqrormi deganda alloh guvoh bo'linglar dedi shunda demak oyatni mazmuni shuki hamma payg'ambar undan ahd olingan ekan agar uning zamonida boshqa bitta payg'ambar kelib qolsa unga ergashish kerak o'sha payg'ambarni rasululloh degan ulamolar o'sha boshqa payg'ambarn chunki rasulullohdan boshqa payg'ambarlar bir biriga ergashishga majbur emas edida o'shanda u payg'ambarlar hech kimni malomatdan qo'rqmaslik kerak menga shuncha kitoblar berilgan hikmatlar berilgan endi bittaga ergashib ketaman o'zimniki bekor bo'lib qoladimi demasligi kerak yoki odamlar nima deydi endi shu paytgacha biz senga ergashib yuruvdik endi nima qilganing bo'ldi bu endi sen unga ergashib ketding degan malomatlardan qo'rqmasligi kerak payg'ambar alayhissalomda ham ana shunaqa ahd olingan olloh nimani tushirsa kecha unday desa unday bugun bunday desa bunday deyishlari kerak odamlar nima deydi deb qo'rqmasliklari kerak endi boshqalarni tasavvur qilavering bunday mas'uliyat larni zimmasida kecha bilmagan bo'lsa bugun bilgan bo'lsa bilganiga ko'ra gapirish kerak masalan qibla kabaga qarab burilganda ham qancha munofiqlar malomat qildi e bu odam qiziq ekan kecha u yoqqa qarab namoz o'qiydi bugun bu yoqqa qarab namoz o'qiydi dedi olloh shunda ularni ahmoqlar dedi va olloh oyatda aytdiki baqrar surasida mau mag'rib ollohniki qayerga qaratib bursa buraveradi biz ana shunaqa mo'min bo'lishimiz kerak hech qachon odam nima deydi degan mo'min emas endi bu payg'ambarlarni ichidan qarangki birinchi bo'lib olloh rasulullohni zikr qilyapti shuncha payg'ambarlardan meros oldikda va sizdan deb hoslayapti keyin boshqa katta payg'ambarlarni zikr qilyapti to'rttasini nuh ibrohim muso iso ibn maryam alayhissalomlar aslida tartib bilan aytsak birinchi nuh keyin ibrohim keyin muso keyin iso keyin rasululloh kelishlari kerakku <laughs> nimaga birinchi rasulullohni zikr qildi olloh sizdan deb bu rasululloh sollallohu alayhi vassallamning sharaflari uchun va boshqa payg'ambarlar rasulullohga ergashishligi kerakligi uchun agar rasululloh ularni zamonida kelsa shuni aytdilar ham rasululloh lavka mu agar muso tirik bo'lganda menga ergashishlikdan boshqa narsa unga mumkin emas edi dedilar va mana iso alayhissalom ham qiyomatdan avval tushganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ummati bo'lib tushadilar payg'ambar bo'lib emas endi u payg'ambarlarki qarang muso iso alayhissalomlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tobi ekan ularni ummati bataia tobi bo'lishi kerakmi ana shu ma'no bor bu yerda yahud nasorolar yoki ibrohim alayhissalomga ergashishlikni davo qilayotgan makkaliklar yoki nuh alayhissalomga ergashishlikni davo qilayotgan boshqa bir toifalar ana o'shalarni hammasiga xitob bo'lyaptiki sizlarni payg'ambaringlar bu zotga ergashgan ergashishligi kerak sizlar nimaga endi ergashmaysizlar endi yana bir savolga javob berib o'tishimiz kerak shuncha payg'ambarlar ichidan nimaga qur'onda ko'pincha shu beshta payg'ambar xoslab zikr qilinadi rasululloh nuh ibrohim muso va wa isni wa maryam bunga o'xshash oyatni biz shu beshta payg'ambar jamlangan oyatni shuro surasining o'n uchinchi oyatida ham o'tdik o'tdikolloh sizlarga dindan shariat qildi nuhga shariat qilgan sizga xos vahiy qildik deb keyin ibrohim muso va isonlarga ham edi mana bu yerda o'sha beshta payg'ambar jamlanyapti bularni ulul azm o'ta matonatli payg'ambarlar deyiladi nega lekin jamlanib keladi shular sababi o'zi odatda insonlarni diyonati mana shu beshta payg'ambarni ergashishlikni davo qilishlikdan chiqmaydi masalan sobiylar yulduzlarga sig'naydiganlar va boshqalar ular ham o'zlaricha nuh alayhissalom payg'ambar deydi mushriklar ibrohim alayhissalomni bilgan tan olgan yahudiylar muso alayhissalomni nasroniylar iso alayhissalomni tan oladi ana shunday qilib agar shu beshta payg'ambar bitta yo'lga birlashsa rasululloh sollallohu alayhi vasallmi yo'llariga to'rta payg'ambar 'ga rasulullohni yo'llariga shu beshinchisiga birlashsa o'z o'zidan ularni ummatlari yer yuzi ya'ni birlashib ketadi shuning uchun ham o'sha shuro surasining o'n uchinchi oyatida olloh beshta payg'ambarni birgii qilib davomida an va la tatafarraqu degan ana shunday dinni to'g'ri qilib qoim qilinglar firqaga bo'linmanglar samoviy diyonatlar hammasi shundan chiqadi ya'ni shu beshta payg'ambarga ergashishlikni davo qilislikdan holbuki olloh u beshta payg'ambarni hammasidan axtogan ekan bir biringni tasdiqlaysan deb nimaga endi ularning ummatlari bir birini tasdiqlamaydi biz mu'min o'laroq tasdiqlaymiz boshqa payg'ambarlarni nimaga ular endi bizni payg'ambarni tasdiqlab iymon keltirmaydi ana yani, shu ma'no bor bu yerda keyin yana bir nuqtaga e'tibor beraylik shu payg'ambarlarni birontasini otasini zikr qilmaydi olloh kimni bolasi ekanligini aytmaydi lekin iso alayhissalomda faqat iso ibni maryam deb kimni bolasi ekanligini aytadi maryamning bolasi deb nega chunki qur'on insonlarni nasl nasabini tanishtiradigan bir kitob emas aslida kim kimni bolasi ekanligini aytib tursa ammo iso alayhissalomda maryamning bolasi deb aytishligining sababi nasorolarga raddiya qilib ketilinadi iso abnulloh emas iso b maryam u kishi maryamning bolasi iso ko'ryapsizmi qur'onda imkon qadar ortiqcha gap kelmaydi agar bir narsa kelgan bo'lsa uni tagida bitta tə bitta foyda bo'ladi bir og'iz gap bo'lsa ham agarchi mana ibn maryam degan masalan nuhni otasi kimligini aytmagan olloh qarang alayhisom ibrohim alayhissalomni otasini aytmayapti muso alayhissalomni otasini ham aytmayapti rasulullohni ham otasini aytmayapti muhammad ibn abdullah degan joyi yo'q qur'onda otasi bilan rasululloh ikr qilingan sallallohu alayhi vasallam ammo iso ibn maryam deb ki, u kishi kimni bolasiligi aytilingan keyin olloh aytadiki u payg'ambarlardan og'ir ahd olgandekmiz biz og'ir ahdni tarjima qilib ketayotgan narsamiz so'zma so'z tarjima qilsak qalin ahdi misoq degani g'aliz degani arab tilida shu qo'pol qalin degani nimaga endi bunaqa nom bilan nomlanyapti misoq chunki misoq o'zi nima degani ana shuni tushunsak bu savolga javob kelib chiqadi misoq arab tilida vasaq -ar so'zidan olingan vasaq arqon degani mana alloh qur'onda kofirlarni asir olish paytida fashuddul fashuddulvaa ularni mahkam arqonga bog'langlar deydi endi bilamizki arqon qancha qalin bo'lsa boylangan kishi shunchalik unga bog'lanib qoladi to'g'rimi va shunchalik u taslim bo'ladi ana shu ma'noni ifoda etish uchun olloh arqon so'zidan ahdi misoq degan so'zni olyaptida qarang misaq degan so'zni o'sha arqon qalin bo'lganidek unga bog'langan odam taslim bo'lganidek ana shu misoqiylar ham g'aliz bo'lsin deyapti ya'ni qat'iy misoq olingan sizlardan deyapti so'zma so'z tarjima qalin misoq degani endi tushunarli qilib istilohiy tarjima nima bo'ladi ta'kidlik bir ahd paymon sizlardan olingan degan ma'no bo'ladi ko'ryapsizmi <gülüyoruz> <gülüyoruz> arab tilini o'sha so'zlari kelib chiqish kalimalarini uni tagidan o'rganib chiqishlikdan qanaqangi bir go'zal ma'nolar chiqadi uni soddagina qilib e, salmoqlik bir ahd paymon oldi deb ketsak bo'ladi yoki bir shiddatlik qilib ahdi paymon oldi deb ketsak lekin mana bu kelib chiqishini tushunmaysiz unda siz uni ana shundan kelib chiqdi bu degan so'z xullas bu hazil hazilakam minsoh emas degani jiddiy olloh ahd olgan payg'ambarlardan payg'ambarlardan keyingilardan ham ya'ni ulamolardan odamlarga haqni yetkazish kerak malomatchining malomatidan qo'rqmasdan keyin olloh aytadiki sakkizinchi sodiqlardan ularning sidqi ya'ni rostgo'yligi haqida so'rash uchun olloh ahdi misoq oldi va kofirlarga esa alamlik azobni tayyorlab qo'ydi sodiqlar kim birinchidan payg'ambarlar ikkinchidan ularga ergashgan ulamolar va ularni tasdiqlagan mo'minlar ularni olloh sodiqligi haqida so'raydi deyapti bu nima degani ya'ni sizlar iymon keltirdinglarmi deb so'raydi olloh ha deyishadi ular mana ularga hujjatlarni yetkazdinglarmi kofirlarga deydi ha deyishadi ular shunda keyin kofirlarda ularga tayyorlab qo'yilgan alamlik azobga ularni kirgiziladi endi qarangki sodiqlarni sidiqi haqida so'ralinar ekan endi boshqalarni tasavvur qilavering hisobi qanday og'ir bo'ladi buni bunisun uchun bir misol aytaman yil oxirida imtihon bo'ladi deyiladi o'quvchilarga alochilar ham bunga kiradi desa endi ikkkishilarni sho'ri qurdi degani to'g'rimi chunki o'qituvchilar a'lochilar kimligini biladi a'lochilarniki shunday o'tkazib yubormaydi ularni imtihon bilan o'tkazilnadi endi ikki chilarni qo'yaverasiz degan ahvoli qanaqa og'ir mana bu ham shunga o'xshaydi deyapman olloh oyatda aytyaptiki sodiqlarni sodiqligi haqida so'raydi endi u koziblarni kizbidan so'ralishini tasavvur qilavering shuning uchun qotadi h aytganlar kalimatani ikkita so'zdan avvalgiyu oxirgi hamma so'raladi deganlar birinchisi nimaga ibodat qilardinglar va payg'ambarlarga nima javob qilgansizlar ya'ni ma'buding kim edi va unga ibodating qanaqa edi ana shu ikkita savoldan hamma so'raladi hatto qabrimizda ham so'ralamiz shuning uchun bundan mabuding kim kimn robbing kim deb so'radilar va unga qanaqa ibodat qilgansan ya'ni dining nima va shu dinni kim senga o'rgatgan shu payg'ambarga qanaqa javob qilgansan mana bundan hamma so'raladi alloh taolo oyatda aytadi arof surasining oltinchi oyatidapayg'ambar jo'natilingan odamlardan ham biz so'raymiz va payg'ambarlardan ham so'raymiz ya'ni nimalarni sizlarga bular javob qildi nimalar nimalarni javob qilmay rad qildi masalan ulamolardan ham so'raladi birinchi o'rinda ularni o'zida nima amal qilding ikkinchidan sen yetkazdingmi manga ha u nima dedi senga keyin mana falon palon deb rad qildi keyin uni olib kelinadi sen olimga shunday deb rad qildingmi senga yetkazgan paytida ana endi uni siquvga olib soroq javob boshlanadi hattoki mana olloh qiyomatda iso alayhissalomni turg'izib qo'yib u kishidan so'raydi ey iso b maryam sen aytdingi shularga nasorolarga ya'ni men bilan onamni ollohni qo'yib iloh qilinglar deb u kishi subhanak sen poksan bunday deyishdan deydilar bunday deyishlikdan poksan deb tonadilar ya'ni u kishi aytmaganlar chunki shundan keyin endi kofirlarni hisobi boshlanadi endi shundan olamizki qarang olloh aytyapti sodiqlarni sidiqidan so'ralinadi deyapti inson o'zini yo'lidan javob bera oladigan darajada ilmga ega bo'lishi kerak siz masalan nega musulmonsiz chunki mahalla musulmon uchunmi bunda siz ertaga qabrda ham oxiratda ham javob bera olmaysiz olloh sizni sodiq bo'lsangiz sodiqligingizdan so'raganda otam musulmon shuning uchun endi men ham tug'ilib qolganmanda rus yurtida tug'ilganimda kofir bo'lardim degan odam bu musulmon de, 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 de de, deyilmaydi ho'p musulmonsiz ham deylik musulmonlar ichida ham yetmish uchta firqa bor shularni ichidan nimaga siz ahli sunna val jamoadasiz masalan shiya emassiz alhamdulillah ha endi biz o'zbeklar musulmon ahli sunna unaqa gap ketmaydi bu haligi kofirlardan nima farqi bor bu gapni aytgan odamni vajatnaal ummt biz ota bobolarimiz uchun millat ustida topdikda shuning uchun shu millatdamiz şu degan hop ahli sunnasiz ham deylik ba'zilar o'zini masalan men deydi musulmon uni ichida ahli sunna uni ichidagi de, motrudiylik yoki ashariylik mazhabidaman de deydi yoki biri keladida men salafiylik mazhabidaman de deydi aqidada de, ya'ni nega ahli sunnani ichidagi o'sha motrudiylikdasan daliling nima nima uchun boshqasini noto'g'ri deb shuni to'g'ri tanlading o'rgan ana shuni nimaga shu ahli sunnani ichida o'sha şey, salafiylik degan sen mazhabdasan javob ber ana shu narsaga otam shunday bobom shunday ustozim shunday unaqa gap ketmaydi yoki yana biri keladi men deydi fiqda hanafiylik yoki shofiylik mazhabidaman deydi mayli lekin nega shu mazhabdasan aynan ko'r ko'roni taqlid qilma o'rgan dalilingni olloh seni sodiqman deganingda sidiqingga daliling qani desa javob bera olasanmi ya'ni shu masalada sen rostligingga daliling qani albatta daliling bo'lishligi kerak aks holda ha ha deb duduqlansang ha odamlar shunday eia meni mahallam kuyim men eshitgan edim eshitganedimshuni shuning uchun shunday bo'ldim deb qilib duduqlansang la duduglansang o'qimading ham bilmading ham sen deb qulog'ing chakkangdan gurzi bilan munkar nakir soladi qabringda bu hadis buhozi aytayotgan narsa rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar munofiq bilan kofir qabrda shunday deydi ha odamlar shunday deb yuruvdida shuning uchun men ham shunday deganman deydi o'zini yo'liga nima uchun yurganligida ilmi yo'q ya'ni inson bilishi kerak sidiqidan so'ralinadi nima uchun mana shu yo'lda yurganligidan shuning uchun ham olloh bizga mana yusuf surasining bir yuz sakkizinchi oyatida aytadi rasulullohga rasulullohdan keyin bizga qul adu ala ana ayting mana shu mening yo'limdir bo'ldimi yo'q ollohga da'vat qilaman basirat ustida basirat degani inson shu o'zi yurayotgan yo'lini nega shu yo'ldan yurayotganligini ko'rib bilib yurishligi dalili va isboti bilan odamlar aytib deb emas men va menga ergashganlar ana shundaymiz deb ayting degan yusuf surasining bir yuz sakkizinchi oyati bu hamma inson shuning uchun sidiqi haqida ta'lim olishligi kerak keyin olloh aytyaptiki kafirinaazab kofirlarga esa olloh alamlik azobni tayyorlab qo'ydi ya'ni ularni o'zi azobi tayyor ularni hisob kitob qilmay ham o'zi azobga olib ketilinadi hisob kitob mo'minlarga qilinadi ya'ni mo'minlarni yaxshirog'iga oddiy yengil hisob o'ta yaxshisiga ularni ham hisob kitobsiz olib ketilinadi jannatga ammo mo'minlarning posiqlariga hisob kitob va posiqlashgan sari og'ir hisob kitob ammo kofirga esa o'zi azob tayyor uni hisob kitob qilingan taqdirda ham uni hisobi shunchaki bo'yniga qo'yish hisobi bo'ladi ana shunday shu qilding shu ishni to'g'rimi endi mana bu jazo senga tayyor degan tarzda uni boshqacha tarzda ya'ni qildingmi yo'qmi deb so'rab o'tirilmaydi u qildi aniq shuning uchun ham alloh aytyaptiki kofirlarga esa alamlik azob tayyorlab qo'ygan demak payg'ambarlar kelgandan keyin o'z o'zidan insoniyat ikkiga bo'linar ekan qarang yuqorida payg'ambarlar haqidagi oyatni o'tdikku yettinchi oyatda sakkizinchi oyatda olloh birdaniga insonlarni ikkiga bo'lib tashladi ular kim sodiqlar ularni tasdiqlaganlar ya'ni ikkinchisi kofirlar ular koziblar ularni yolg'onga chiqarganlar endi to'qqizinchi oyatda ahzob jangi haqidagi hodisalarga ki bunda o'sha kofirlarni ya'ni koziblarni va payg'ambarlarga ergashgan sodiqlarni ahvollari o'sha ahzob jangi orqali bayon qilinadi va kofirlarga qo'shilgan munofiqlarni ahvollari bayon qilinadi mo'minlarni esa sodiqona turib yerganligi munofiqlarga o'xshab sotilib ketmaganligi bayon qilinadi biz bu ahzob jangi haqidagi oyatni ham qisman tanishtirishlikni reja qilib surani boshlagandik tafsir darsini bunga vaqtimiz yetmay qoldi bugun shu yerda to'xtaymiz inshaalloh keyingi darsda mana shu to'qqizinchi oyat ahzob jangi muqaddimasidan darsni davom ettiramiz ashhadu illa ant allohu l